Qalbimizdagi yulduz loyihasining navbatdagi soni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, elimiz ardog'idagi san'atkor Obidjon Asomovning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Qanaqadir vijdonsiz odamlar rasmga olyapti. Bu rasmga oladigan narsa emas edi kasal odam. Adajonim, meni butun dunyoyim edi. Ey, juda qiyin. Bunaqa insonni bir kunda yo'qotib qo'yish. Ichkaridan doktor chiqib, bandalik harakatinglarni qilinglar deydi. Men nazarimda otam o'lmaganlar-da, tiriklar. Nargiz, qalaysan qizim? Mana men Qirimdaman. O'kam berib qo'y deysan. O'sha to'rishib ketyapman deysan. O'tkirgin nimalar demadim. Inson deydi dunyoga yig'lab kelib kulib ketadi deydi.